Hammalaringizga rahmat. Quloq so'yla. Mana bu o'rtada chet girbachalar. Ulog'i agar to'dadan unaqa narsa yo'qdi. Polvon mehnat qilib ko'tarib keladi, eshik og'zidan bunday ushlab taylab qo'yadi. U noto'g'ri ish u. Uzoqdan qo'sh taqim bo'lib kelsangiz, uzib taylovchalingiz, solimlaringizni olasizlar. Lekin 1 metr, 2 metr, 3 metr qolganda berilmay xafa bo'lmanglar. Uzib olinglaringizmi, aylantirib ketirib taylasizlar, olasizlar solimlaringizni. Hammaga ma'qulmi shu? O'ynab kulib chopinglar. Amin. Allohu akbar. Kelinglar bir duo qilaylik, palonlar, qani qo'limizni bir duoga ochaylik. Auzubillahi minash-shaytonir rojim. Bismillahir-rohmanir-rohim. Ilohi amin. Barchalaringizga omadlar yor bo'lsin. Allohim o'z panohida asrasin. Otlaringni taylaridan shamollar esib, bilaklaringga Allohim o'z kuch-quvvat bersin. Yiqilmasdan, surinmasdan o'ynab kulib chopib, oilangiz bag'riga, ota-onangiz, ahli ayolingiz bag'riga sog' salomat o'ynab kulib yetib borish nasib ro'zalagin bo'lsin. Ilohim mana shu ihson qilayotgan akalarimizni Allohim ishlariga, kasbkorlariga, savdolariga Alloh o'z barakasini bersin. Muhammad Isojon katta yigit bo'lib, unib o'sib, elga, yurtga, prezidentimizga, davlatimizga, dinimizga xizmat qiladigan bir ajoyib buyuk insonlar bo'lib yetishsin. Ana ilohim ba'da ishadaytana va hablana min dunka rahmatin innaka antal vahhab sallallohu taala xayru xalqi Muhammadin va la alihi va la ashabihi ajmain bi rahmatika ya arhamar rohimin. Amin. Allohu akbar. Sog' salomat o'ynab kulib chopinglar yigitlar. Qani bitta yaxshi degan tashlaysizlar yigitlar. Diyor hoji. Nima aytamiz? 200 ming so'm. Qani bir blender go'sht maydalagich usti Odil aka qassobdan ustiga 200 ming so'm solib deb tashlab kelaverasiz. Qani bitta taka bilan boshladik, xudo xohlasa ko'rganimizda. Qani bir blender go'sht maydalagich usti Odil aka qassobdan 200 ming so'm solib qani chopamiz polvonlar. Ko'pkarimizning birinchi marra solimlari boshlandi, xudo xohlasa. Qani chopamiz do'stlar. Qani Akrom avtokredit. Bobosh qiladi birinchi marra solimlari, ko'ramiz kim uradi birinchi golni. Chopamiz yigitlar. Qani chopamiz polvonlar. Qani harakat qilinglar polvonlar, ko'pkarimiz boshlandi, xudo xohlasa. Blender go'sht maydalagich usti Odil aka qassobdan 200 ming so'm usti qani chopamiz polvonlar. Qani chopamiz polvonlar, qani ko'tarilyapti, taka ko'tarilyapti polvon, qani uloq ko'tarildi. Qani ko'tarildi uloq, qani kelyapti birinchi marra solimlari, blender usti 200 ming so'm solim. Ana keldi birinchi marra, qara halollaysan, poklaysan, bola mahkam bo'l. Halol. Ozroq pasaytiring muzikani. Endi birinchi marramiz. Qani ikkinchi uloqni ham tashlanglar yigitlar. Qani ikkinchi uloqni ham tashlang. Bir tuya ko'rpa. Ana bir tuya ko'rpa usti Qahhor aka qassobdan 200 ming so'm solim. Ana birinchi uloqimizga, birinchi marramizga bir blinder usti 200 ming so'm solimga. Odil kimi, Qahhor kimi? Odil qassob bo'ykasi. Shomurod Oxun. Shomurod Oxun polvon do'stlar, birinchi uloqimizga Odil aka qassobning bo'yka nomzodlari bilan Shombuloqning polvoni. Shombuloqning polvoni Oxun polvon. Qahhor aka qassobning bo'yka nomzodlari bilan tashladi motorni bersin. Qahhor aka qassobning bo'yka nomzodlari bilan birinchi marramizga, birinchi golga Shombuloqning polvoni Oxun polvon do'stlar. Bir blinder 200 ming so'm solimga tashladi motorni bersin. Qani ikkinchi ulog'imiz chopilmoqda yigitlar. Ana bir tuya ko'rpa usti. Ana bir tuya ko'rpa usti Qahhor aka qassobdan 200 ming so'm solim. Arada juro'ing to'g'rilab polvon. Juro'ingni to'g'rilab polvon. Akaga qarab bo'lmaydi-da, akaga qarab ham akaga tushadi, ham to'xtamaydi. Akaga teskari uradi, aka ham mahkamlanadi, ham otib. Ana taka yerda chopilmoqda polvonlar. Elektropech 300 ming so'm solim. Qani harakat qilinglar polvonlar, elektropech 300 ming so'm solim olasiz. Qani ko'tarildi uloq, mahkam bo'ling polvon, halollaysiz. Qani kelyapti reklama, mahkam bo'l polvon, halollaysan. Halol. Erkin aka qassobdan ham 100 ming so'm solim keldi, motorni bersin. Erkin aka qassobdan ham 100 ming so'm solim keldi, omon bo'lsinlar. Ana polvonlar bitta yaqinroq kelib olinglar-da chartoqqa. Polvonlar 100% bitta yaqinroq kelib olinglar chartoqqa. Abdurahmon polvon o'zini yodgor raqamga qo'ydi. Ne, dade, dade. Yakkasiga Abdan Abdoqi. Dade, dade. Nomachonchi. Azam bo'ldi. Nomachasmi? Shayton aka shu. Shayton asli. Shayton Azam. Azam bobomizning shayton nomlari bilan Abdurahmon polvon do'stlar, elektropech 300 ming so'm solim berasiz. Azam bobomizning shayton nomlari bilan Abdurahmon polvon elektropech 300 ming so'm solimga tashladi. Eshitmayapsizlarmi yigitlar? Yaqinroq kelib olinglar dedik, vaqt topmanglar, tezlashtirib kelinglar. Mana qaranglar-da, bo'xroq kelinglar, bo'xroq. Kim urishyapti, galib men bilan urishsin? Erkakman degan galib men bilan urishsin bilan. Men urush qilasizlar o'rtada. Kecha iltimos qilib oldim shu ruxsatga. Urush bo'lmadi aka, men javob berdim. Nima qilyapsizlar? Kimga solim kelaman beraman dedim. Urush qilayotgan insonlar bilan. Yo, ziyodlik qilyaptimi ko'pkari? Hamma taylasin deb ikkita uloq taylab bor. Hech kim xafa bo'lmasin deb. Janjal qilyapsizlar, boshini aytdimki, janjal qilmanglar deb. Kim janjal qilyapti qurbon? Nima ya? Ramiz ulog'ini urishtasan, mana narsa qilib, mana yorqindan so'rang. Mana yorqindan so'rang. Ey, Ramiz! Yorqindan so'rang. Nima janjal qilyapsiz? Mana bu odam tashla. Ey, bu medoratda kiki bo'shat mana. Toshda Shamil Padorku, ikkinchi nakusasku. Nima janjal mumkin edi? Kimga gap ko'raman janjal? Ey, namikiyat. Men so'rayman, Ramiz osam. Tasaman qatqat. Kelgan jamaga o'qda kallami qancha, mana mama. Janjal nakunatdan. Qanchaga saysiz mana sanga saymisan saychi. Urushmanglar Feruz, biz to'ymizki. Nima qilibsizlar? Urmanglar, qamchilamanglar, tortsin tortayotgani. Qo'ldan kelgan tortib olsin. Nima qilamiz, yig'ishtiramizmi, omid qilamizmi? Yetamizmi avliyaga? Ulog'idan tortib bitta qonchasi, menda kallamda solib. Ana, qo'lni qo'lga beringlar, bitta yarashib qo'yinglar oldimizda. Qo'lni qo'lga beringlar, chiroyligini chopaylik yigitlar. Har kunimiz uloq bo'lsin, har kunimiz bayram bo'lsin. Kecha ko'rdik, hammamiz qaytib ketdik mana shu ruxsat yo'qligidan. Bu mana shu janjalni dastidan ruxsat bermaydi. Bo'lmasa nima u bitta tadbir o'tkazmoq, maydagina tadbir. Qani ikkita taka tashlaysiz. Ha, ikkita taka tashlaysiz. Birinchi ana birinchi kelganingiz bir filmdir, go'sht maydalagich. Go'sht maydalagich. 200 ming so'm solib olasiz. Ikkinchi kelganingiz bir tefal 200 ming so'm solib olasiz. Qani harakat qilinglar do'stlar. Ana Meron akamizdan Meron mashina furushdan 100 ming so'm solib keldi do'stlar. Ikrom bobomiz ko'p ko'rsa, Akrom avtokredit, Bobosh avtozapchastlar ko'p ko'rsa, qani Muhammad Isojon ko'p ko'rsa davom etmoqda. Qani birinchi ulovimiz ko'tarildi. Ana Asad polvonda taka mahkam bo'lasan Asad, blender 200 ming so'm. Ana mahkam bu Asad. Halol. Asad polvon aziz do'stlar, Panjob Odil aka qassobning Zenit nomzodlari bilan tashlamatlarini bersin. Bir blender go'sht maydalagich 200 ming so'm solimga. Dovulning polvoni Asad polvon Panjob Odil aka qassobning Zenit nomzodlari bilan tashladi. Bu qo'shin Omon bo'lsin. Blender 200 ming so'm solim berasiz Asad polvonga. Dovulning polvoni Asad polvon Panjob Odil aka qassobning Zenit nomli mashg'ulotlari bilan, toylari bilan tashladi. Omon bo'lsin. Qani o'ng qanotdan taka ko'tarildi. Qani Bolos mahkambo, Bolos polvon, Sardor polvon, Payariqli polvoni. Qani payariqlik mehmonlarda uloq mahkam bo'lsin. Umid aka Amerikadan, Umid Amerikadan 100 ming so'm solim keldi. Ha, tepaga taka bilan chiqmaysizlar yigitlar. Pastga qaytaringlar, Bolos. Yuqoriga chiqib ketgan ulog'imiz 11. Chopmanglar, haydamanglar, bekor solim. Akmal aka fermerdan 200 ming so'm solim keldi do'stlar. Akmal fermerdan 200 ming so'm solim keldi. Ildirib o'rdimi? Ulug'bek bardoshda dodmi? Yerdanmi? Ulug'bek polvon mashhur polvonlarimizdan ot. Aholikdan Asl akamizning, qadrdon Asl akamizning ko'ktosh nomzodlari bilan tashlamatlarini bersin Ulug'bek polvon. Qani ikkinchi ulovimiz ham keldi. Ikkinchi ulovimiz ham keldi. Aholikning polvoni Muborich polvon aziz do'stlar, Muborich polvon. Aholikdan Dilshod akamizning jangchi nomzodlari bilan tashlamatlarini bersin. Aholikdan Dilshod akamizning jangchi nomzodlari bilan tuya ko'rpa 200 ming so'm solim berasimatlarini bersin. Aholikdan Dilshod akamizning jangchi nomzodlari bilan Muborich polvon aziz do'stlar. Tuya ko'rpa 200 ming so'm solim berasiz. Qani ortinglarda keladi yigitlar. Ko'ktoshi bilan Ulug'bek polvon Kefal 200 ming so'm solimga tashlamatlarini bersin. Qani ortamizdagilar yigitlar. Yana ikkita taka tashlaysiz. 200 ming so'mdan solim deb choparasizlar yigitlar. Ana Ikrom bobomizning ko'pkarisi Akrom aka avtokredit, Bobosh avtozapchast ko'pkarisi, Muhammad Isojon ko'pkarisi davom etmoqda yigitlar. Ana elektropech usti 200 ming so'mdan solim. Qani chop endi polvon. Ana harakat qilamiz yigitlar, ko'pkarimiz davom etmoqda. Ikkovi ham yaxshi, 50 dollarlik. Qadriyotlardan qo'yaman akram. Bitta Xizmatga tashrif buyurgan do'stlar, butun O'rta Osiyo bo'ylab uloq ko'pkarlarda, ijtimoiy tarmoqlarda, YouTube, Instagram, Telegram ijtimoiy tarmoqlarida barcha uloqlarimizni yoritib kelayotgan bizni qadrdonimiz Alisher 24 bugun xizmatingizda do'stlar, xudo xolasa. Bugun kechqurun mana shu Alisher 24 YouTube ijtimoiy tarmoq kanallarida, Instagram, Telegram ijtimoiy tarmoq kanallarida bugungi ulog'imizni eng zo'r HD formatlarda bemalol tomosha qilishlaring mumkin. Ana yana ko'tarildi uloq. Ana Rashid polvonda kelyapti, taka qanday mahkam va qani ko'tar endi qo'lni, bo'ldi bo'ladi, ko'tar qo'lingni Rashid. Halol. Tamom bo'lsa Rashid polvon qamchisi tushdi, olib berib yuboringlar yigitlar. Pastaga yigitlar. Rashid polvon do'stlar, yurtimizning mashhur polvoni Rashid polvon elektropech 200 ming so'm so'lim berasiz Rashid polvonga, yurtimizning mashhur polvoni. Rashid polvon topda yaqindagina uylangan polvonimiz. Omon bo'lsin, qarsak bormi Rashid polvonga? Omon bo'lsin Rashid polvon, otda ayting. Sanjar akamizning, Sanjar ustaning Chorni Pantera nomli pari bilan tashlamatorni bersin. Hana Hasan mahkam bo'lasan, Hasan adashma marrada. Takaga qarab qaytarmoqdi. Takadan teskari qaytarsang qaytarib olasan. Hana qara mahkam bo'l Hasan. Elektropech 200 ming so'm solim, taka yerda. O'rdan to'g'ri faqat Hasan polvonga ruxsat, qolganlar aylantirasizlar. Qani keldi ulog'imiz. Ikkinchi ulog'imiz keldi, mahkam bo'lasan polvon. Qani yuqoriga chiqmang 11. Qani yuqoriga chiqmalaring 11. Ko'r bir ikkita. Qani harakat qilinglar polvonlar. Qani mahkam bo'ling, halol. Yangi Arovdan Murod akamizning Belarus mamlakatlari bilan Yangi Arovdan Murod akamizning Belarusi bilan qahramon polvoni Majnun polvon do'stlar, Majnun polvon mashhur polvonlarimizdan Majnun polvon. Tamom bo'lsin. Tuya 200 ming so'm solim berasiz Majnun polvonga. Tuya 200 ming so'm solim. Tamom bo'lsin Majnun polvon. Ana bunisi elektropech 200 ming so'm solim. Halol, keldi bunisi ham. Lochin polvon do'stlar. Lochin polvon Ro'shot akamizdan, Ro'shot aka Dalli bo'ychilikdan 100 ming so'm solim keldi, omon bo'lsin. Ro'shot aka Dalli bo'ychilikdan 100 ming so'm solim keldi. Lochin polvon elektropech 200 ming so'm solim berasiz, otda ayting. Sadriddin akamizning, Sadriddin cho'ponning Chinor nomlatlari bilan tashlamatlarni bersin Lochin polvon. Sadriddin cho'ponning Chinor nomlatlari bilan tashladi. Qani orqamizda ekan yigitlar. Ortinglarda Ikrom bobomizning solimlari. Yaxlit 50 dollar solimga tashlab ketarasiz. Yaxlit 50 dollar. Ana bir blinder. Ana harakat qilinglar polvonlar, cho'ponimiz. Ko'pkarimiz davom etmoqda polvonlar. Harakat qiling polvon. Baraka qo'yinglar do'stlar. Bilindir bolari Ikrom bobomizning salimi. Bilindir 50 dollar salim. Ko'tar polvon. Ana harakatda polvon. Ana harakat qilinglar polvonlar. Harakat qiling polvon. Chopadi yigitlar. Mahmud bobomizdan ham 100 ming so'm salim keldi do'stlar, salim berganlar omon bo'lsin. Mahmud bobomizdan 100 ming so'm salim keldi, omon bo'lsinlar. Xudo xohlasa yaxshi kunimiz mana bugun chiroyli o'tyapti. Ko'pkari muxlislar omon bo'lsin. Osmonda to'lindir bugun oylari. Bugun tulpor bo'ldi saman to'ylari. Otga mehr qo'ygan do'stlar bor bo'lsin. Muxlis bilan fayzlidir yurtim to'ylari. Uloqqa uzoqdan kelgani chap qanot, shiddatidan zavqlanar kelgan o'ng qanot, bosgan qadamlarga deymiz hasanot. Muxlis bilan go'zaldir yurtim to'ylari. Vodiyu vohadan shahardan kelgan, kabobchi sovqotib shahardan kelgan, polvonlar shuncha xalq siz uchun kelgan. Muxlis bilan fayzlidir yurtim to'ylari. Qani keldi ular? Omon bo'lsin. Omon bo'lsin. Azizbek polvon do'stlar, Azizbek polvon. Baxti komitetning boychisi. Baxti komitetning boychi nomzodlari bilan bir bilindir. Bir tefal 60 dollarga tashlab omon bo'lsinlar. Tanishma yaxshi. Chiroyli qilamiz. Qani chopamiz. To'yimiz davom etmoqda. 200 ming so'm sarvarosiz tashlaga she'rga takan yigitlar. Qani Mahkamboy yana dovulning polvoni Asad polvonda kelyapti. Mahkamboy Asad. Qani adashmay o'tib ketyapsan marada Asad Mahkamboy qaytarib. Qani dovulning polvoni Asad polvon. Qani Mahkamboy halollaysan Asad. Halol. Omon bo'lsin, qarsak bormi Asad polvonga? Qaynading Asad. Sog' bo'lsin, omon bo'lsin o'tdik do'stga. 200 ming so'm so'm berasod ayting. Hasan akamizni, Hasan aka milisaning dizel nomzodlari bilan tashrifotlarini bersin. Dovulning polvoni Asad polvon o'tdik do'stga. 200 ming so'm so'm berasiz Asad polvonga. Hasan akamizni, Hasan aka milisaning Qani chopamiz, tefalik 200 ming so'm solimon g'alati chopilmoqda. Orqamizda keladi yigitlar. Chaqqon bo'la, chaqqon. Qani taka ko'tarildi. Qani ko'tarildi taka mahkam bo'ling polvon. Qani Hasan mahkam bo'lasan. Qani mahkam bo'lasan Hasan. Adashma marrada Hasan mahkam bo'l. Qani haydang texnikani. Traktor hayda tez. Qani tez o'tirmang, bo'shating. Tez bo'ling, haydang. Ana Hasan polvon mahkam qani kelyapti reklama. Halol Hasan. Yo. Ana to'g'ridan to'g'riga sudrab kelsak ham Hasan polvonga ruxsat. Qolganlar uzoq aylantirib borasizlar. Qolganlar uzoq aylantirasiz. To'g'ridan to'g'riga sudrab kirgizib ham Hasan polvonga ruxsat. Ana 3 metr yetmay qoldi marraga. Ana 3 metr yetmay qoldi marraga. Qani ko'tar, polvon ko'tar. Qani ko'tar. Polvon. Qani mahkam Ulug'bek, aylantir Ulug'bek. Yo'q. Qani aylantirib yigitlar. Yo'qsa, cho'q. Men berinman dedim. Aylantiringlar yigitlar. 50 metr. Qani kamida 100 metrga aylantirasiz. Pastga haydang texnikani, yana bitta takan tashlaysiz. Haydang pastga texnikani, yana bitta takan tashlaysiz. Deydi. O'maydi. Taom bo'lgandan keyin yo'q. Qani. Haydang texnikani. Tashlang pastga yana bitta takani. Qani harakat qilinglar polvonlar. Qani Meron polvon harakat qil Meron. Rabmoy. Tomosha qil buni. Kelajagim Qani aylantirasiz. Qani Azizbek, mahkam bu Azizbek. Qani adashdik. Qani mahkam bu, to'g'ri marraga to'g'ri polvon mahkam bu. Qani mahkam bu polvon halollar. Qani haydang, o'ng qanotga yana bitta taka tashlaysiz. Qani Sobirbonni kamerasi. Sobirbonimizning Kamila nomzodlari bilan bir tefal 200 ming so'm solimga polvon. Husniddin polvon do'stlar, Sobirbonimizning Kamila nomzodlari bilan Husniddin polvon tefal 200 ming so'm solim berasiz Husniddin polvonga. Nilufat polvon shogirdi Husniddin polvon do'stlar, tefal 200 ming so'm solim berasiz. Qani ko'tarildi tuya ko'rpa 200 ming so'mdan takalarimiz. Tuya ko'rpa 200 ming so'mdan. Taka yerda. Aka, nima yerda haqida ishlayapman? Joyda ishlab qolgan bilaman. Qani tuya ko'rpa 200 ming so'm solim. Tuya ko'rpa 200 ming so'm solim olasiz polvon, qani ikkalovlig'imizga ham. Qani mahkam bo'ling polvon, mahkam bo'ling, halollaysiz. Halol. Qani bir tuya ko'rpa 200 ming so'm solim berasiz. Bir tuya ko'rpa 200 ming so'm solim berasiz. Polvon tanishtirasinglar. Aziz polvon Ohalikdan. Ohalikning polvoni Aziz polvon. Otamni oti bilan, otasini oti bilan. Dodalarini, otalarini otlari bilan. Otalari Akmal akamizning yosh polvonlarimizdan Ohalikning polvoni Azizbek polvon. Qani ikkinchi rounddan ko'tarildi, mahkam bo'ling. Tuya ko'rpa 200 ming so'm so'ram. Tuya ko'rpa 200 ming so'm so'm polvon. Oxirgi 9-round 5 ga Qani mahkam bu polvon, halollaysan. Halol. Qani bo'shatinglar tomonda yigitlar. Ortingdagilar yigitlar. Polvon ke. Keling polvon. Assalomu alaykum. Ohalikdan Hazrat Qassob. Hazrat Qassob. Ohalikdan Hazrat Qassob dotlari bilan. Ohalikdan Hazrat Qassob Akula nomzodlari bilan polvon. Qahramon polvon do'stlar, Ohalikdan Hazrat Qassobning Akula nomzodlari bilan qahramon polvon do'stlar. Hodi bobomizning farzandi Qahramon Polvonimiz do'stlar. Qadrdon akamiz, jon akamizning o'g'illari Qahramon Polvonimiz do'stlar. Tuya ko'rpa 200 ming so'm so'mga tashladim bo'lsin. Ana ikkitadaga tashlaysiz, ikkalasini ham utik do'stga. Qushni 200 ming so'mdan so'mga tashlayverasizlar yigitlar. Sobraga kola deymi? Sobra akamizdan do'stlar, Sobra aka koladan 100 ming so'm so'm keldi. Sobra aka koladan 100 ming so'm so'm keldi. Qani harakat qilinglar polvonlar, chopamiz. Qani ko'pkarimiz davom etmoqda polvonlar. Mahkam bo'ling, utik do'stga 200 ming so'm so'm. Qani keldi uloq. Qani mahkammi? Hasan polvon do'stlar, halol. Hasan polvon omon bo'lsin. Qani ikkinchi rounddan keldi, qani Ko'nir. Halol. Utik do'stga 200 ming so'mdan so'm berasiz. Hasan polvon keladi birinchi navbati bilan. Hasan polvon birinchi roundga birinchi do'stga 200 ming so'm so'm berasiz. Hasan polvon gapday Hasan. Kimdi? Salohiddin Qassobning Boysun nomlatlari bilan tashnavatlarini bersin. Hasan polvon Salohiddin Qassobning Boysun nomlatlari bilan tashnavatlarini bersin. Ikkinchi roundimizga Shovqiddin polvon, Ko'nir polvon, Dasturxon Cho'rtut. Meromshohni 715 nomlatlari bilan tashnavatlarini bersin. Shovqiddin polvon. Omon bo'lsin, Nodir polvon ko'tarib berdi. Dasturxon Cho'rtut. Meromshohni 715 nomlatlari bilan musulmon bobomizning o'g'illari Odalarning polvoni Shovqiddin polvon. Tinch bo'lsin, Ko'nir polvon omon bo'lsin. Utik do'stga 200 ming so'm so'm bersa, Dasturxon Cho'rtut. Meromshohni 715 nomlatlari bilan tashladi, omon bo'lsinlar. Ana, babamiz polvonlar, ko'zlarimiz davom etmoqda, to'yimiz davom etmoqda. 200 ming so'mdan so'mga tashlab kelaverasiz. Akrom aka avtokredit, ana Bobosh aka avtozapchast, ana Muhammad Isojonni ko'karisi davom etmoqda polvonlar. Elektropech 200 ming so'mdan so'rab olasiz. Harakat qiling polvon. Qani chopamiz, qani ikkaloq. Qani chopxonatdan kelyapti reklama qilib Xonulloshim, Baxtiyam boboshim, keldi boshim. Halol. Elektropech 200 ming so'm so'm berasiz boshim polvonga. Elektropech 200 ming so'm so'm berasiz otday boshim. Beshmaymandan Zoir bir gapning master mamlaklar bilan Loshim polvon do'stlar. Zoir aka bir gapning master mamlaklar bilan Loshim polvon. Elektropech 200 ming so'm so'mga tashlamoqlarini bersin. Chiqma, chiqma. Haydama, haydama ot bilan. Ana pastga to'g'irlang. Tashla yana bitta dagani, tepada 200 ming so'm so'mga tashlayverasiz. Ana chopilayotgan o'g'limiz elektropech 200 ming so'm so'm. Elektropech 200 ming so'm so'm qani kelyapti, chiroyli kelyapti polvon mahkammi. Ana halol polvon mahkammi, qani reklama mahkam. Halol, Bobur polvon do'stlar. Bobur polvon siz. Qani tepada 200 ming so'm so'm kelyapti, qani mahkam Rashid. Keldi. Muborak! Bravo! Ha? Rashid polvon do'stlar. Birinchi ulog'imizga Bobur polvon, ikkinchisiga Rashid polvon. Rashid polvonga tefoli 200 ming so'm so'm berasiz. Otlayting Rashid polvon. Sardorni Boeing 3.2 bilan. Sardorjonni Boeing 3.2 nomlari bilan Rashid polvon, Sardorjonni Boeing 3.2 nomlari bilan salomatlarini bersin. Bobur polvon do'stlar, Boburjon. Otlayting Bobur polvon. Elektropechka 200 ming so'm so'm berasiz. Eriskidan Farmon aka motoristning otlari bilan salomatlarini bersin. Bobur polvon, Farmon motorist otlari bilan. Bobur polvon elektropechka 200 ming so'm so'm berasiz. Bobur polvonga otlari bersin. Hey! Gapga tushunmabsizlarmi? Farqi yo'q-ku. Sen ham to'lisan. Aka, unda o'tiraylik. Basseyn. Farmon aka motoristi basseyn nomlari bilan salomatlarini bersin. Bobur polvon, Farmon aka motoristi basseyni bilan tashladi. Ana oldilar akalar yigitlar. O'ga boqa. Mana bu. 100 ming so'mdan salom. Katta polvon ko'pkarimiz davom etmoqda. Harakat qil polvon. Qani chopamiz yigitlar, to'yimiz davom etmoqda. Choping polvon. Qani ikkitaraga tashlaysiz, ikkalasi ham bir tefal. Usti 200 ming so'mdan solim deb tashlab kelaverasiz. Ana Ikrom bobomizni ko'pkarlar davom etmoqda do'stlar. Akrom avtokredit, Boboshjon avtozapchast ko'pkarlar davom etmoqda. Muhammad Isojonni ko'pkarlari davom etmoqda polvon. Qani choparoli birinchi o'rinimiz. Qani tefal usti 200 ming so'm solim. Qani Bahrom mahkamma. Qani Ulug'bek mahkamma, Ulug'bek. Bravo. Ulug'bek polvon. Akmurod polvonning o'g'illari Ulug'bek polvon do'stlar, sherigi Ulug'bek polvon aylantirdi. Imom Muslim Ulug'bek polvonlar Akrom akamizning, Akrom Amerikaning Erkatoy nomlari bilan Akmurod polvon o'g'illari Ulug'bek polvon do'stlar. Tefal 200 ming so'm so'm berasiz Ulug'bek polvonga. Otabek polvon o'g'illari Ulug'bek polvon aylantirdi. Akmurod mashina furushdan 200 ming so'm so'mga lomon bo'lsin. Qani choparolamiz Mahkamma polvon. Qani Mahkamma polvon, Mahkamma halollaysan. Aka yerda. Qani to'g'ridan to'g'rigacha borasizlar. Sen polvondan da kelgisiz do'stlar. Sen polvondan da kelgisiz qayta harakat qilsin. Qani tefal 200 ming so'mdan chopilmoqda uloqlarimiz. Qani pastdagi ulog'imiz ko'tarildi, mahkam bo'lasan polvon. Qani pastdagi ulog'imiz ko'tarildi, mahkam bo'lasan polvon. Qani halollaysan, poklaysan. Qani mahkam bo'lar polvon, adashma marrada. Qani mahkam Alloh kuch quvvat bersin. Mahkam polvon. Qani Ulug'bek polvon mahkam, yana Ulug'bek aka. Qani yana Ulug'bek polvon aka. Qani mahkam Ulug'bek, qani Ulug'beklar. Qani Ulug'beklar mahkam bo'lasizlar. Qani ikkala adash polvonlar. Qani ko'tardi takani Ulug'bek polvonlar ko'tardi. Qani mahkam bo'linglar. Qani tefal 200 ming so'm solim. Bir tefal 200 ming so'm solim. Qani mahkamma polvon, mahkamma halollaysan. Aka yerda. Ana 100 metr uzoqlikda aylantirib borasizlar. 100 metr uzoqlikda aylantirib borasizlar. Ulug'bek, qayta harakat qilinglar. Haydar aka Ulug'bek. Qani. Yenkey polvon. Ko'tar endi polvon. Yenkey. Qani. Telefon 200 ming so'm so'm. Qani telefon 200 ming so'm so'm harakat qiling polvon. Qani biroq otlar egasi Doston aka mashina surishdan 200 ming so'm so'm keldi. Tamom bo'lsin so'm berganlar, qani ko'tarildi taka, qani mahkam bo'lasiz. Qani mahkam bo'lasiz. Pastdagi ulog'imiz ham topilmasa ikkalasi ham telefon 200 ming so'mdan so'm. Qani mahkam bo'lasiz, qani shiddatli tortishuvlar. Takang kelmadi. Qani mahkam bu polvon. Qani mahkam bu polvon, halollaysan, poklaysan, mahkam bu polvon. Halol, kel, bu yerga kel. Kel. To'g'ri, Jasur akamizning xon nomzodlari bilan omon bo'lsin. Isomiddin polvon shogirdi, Zohir polvon. Zohir polvon do'stlar, chorshanbada notalari Jasur akamizning xon nomzodlari bilan Zohir polvon bir tepalik 200 ming so'm so'm berasiz. Javlon polvon do'stlar, Jasur akamizning dadalarini xon nomzodlari bilan o'tgan mavsumda mana shu yigitga bir qo'l berib, qo'la berib, yaxshi ulog'ini chopganda yomon bo'lsin. Katta polvon bo'lgan ekan. Javlonbek polvon otalari Jasur akamizning xon nomzodlari bilan tashlab omon bo'lsin. 100 ming so'm so'm qanada Rashid. Keldi Rashid! Ana reklama. Rashid polvon do'stlar, mana shu akamizning yotlari bilan tashlab omon bo'lsin. Rashid polvon mana shu akamizning yotlari bilan Bulbul nomlari bilan tashlab bersin. Mana shu yerning Bulbul nomlari bilan Rashid polvon. Boshqa polvonlarimizdan Rashid polvon tashlab omon bo'lsin. Mana shu yerning Bulbul nomlari bilan tashlab Rashid polvon omon bo'lsin. Bitta katta uloq taylaylar, bitta don. Bizning solimlari Utik do'stga 1,5 million so'm ustida hali chop polvon. Ana to'y egalari, Bobosh akamizning solimlari bir Utik do'stga 500 ming so'm, 1,5 million so'm ustida. Ana harakat qilinglar polvonlar, chopamiz. Harakat qilinglar polvonlar, Utik do'stga 500 ming so'm, 1,5 million so'm usti. Utik do'stga 1,5 million so'm. Qani harakat qilamiz polvonlar, chopamiz. Qani to'yimiz davom etmoqda polvonlar, cho'par endi, qani cho'paryapti. Qani uloq ko'tarilyapti polvon, mahkam bo'ling. Ana halollaysiz polvon, poklaysiz. Ko'tarilyapti uloq. Qani ko'tarildi. Qani Muhammad Ali. Qani dedi polvon. Ana Utik do'stga 1,5 million. Halol. Polvon bo'lsin Muhammad Ali polvon, meni polvon, meni biznes. Ana Mish akamiz do'stlari bilan. Ana Mish akamizni Munchoq nomzodlari bilan Muhammad Ali polvon omon bo'lsin. Ana Utik do'stga 500 ming so'm, yana 500 ming so'm kompensatsiya, 1 million so'm bo'ldi usta. Omon bo'lsin Muhammad Ali polvon do'stlar. Bizning qadrdon akamiz Respublikamizning ko'zmunchoq mablag'lari bilan bashoralarni bersin. O'zbekistonda 1,5 million so'm bo'limga, ana ustiga Meshkakam yana 1,5 million so'm qo'shib berdi. 1 million so'm bo'ldi usti. Tamom bo'lsin Muhammad Ali polvon, medi biznes, hamma Oxirgi trener polvonlar Iqbol qo'shilsiz ikkalasini ham bir korpus 200 ming so'mdan solib bashoratsiz. Muhammad Ali polvon do'stlar, Rashid polvon shogirdi. Muhammad Ali polvon, Medi polvon, bizni qadrdon akamiz, besh akamizning tumorcha nomzodlari bilan Utik do'stga 1 million so'mga tashladi. Utik do'stga 1 million so'mga Muhammad Ali polvon, Medi polvon bizni qadrdon 200 ming so'm solim. Qani mahkam bo'ling, polvon adashmang marrada, qani. Mahkam bo'l. Qani, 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 qani mahkam bo'l polvon, halollaysan mahkam bo'l, qani o'tga bo'lsin. Qani to'g'ridan to'g'riga uzoqdan bosib kelgan balonga ruxsat. 3 metr sirtda taka polvon. Qolganlar 100 metr kamida aylantirib kelasizlar. Ana, chopinglar yigitlar. Choping polvon. Ana kamida 100 metr aylantirib kelasiz. Qani ikkinchi raund ko'tarildi, qani o'zbek polvonni ko'tarildi taka. Ana O'zgari qiroli ota polvon farzandi Ulug'bek polvonni ko'tarildi taka, qani mahkam bo'ldik. Ana ikkinchi raundga aylantiryapti, qani mahkam bo'l, qani, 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 qani mahkam. Endi birinchi raundni qani Ulug'bek mahkam bo'l, qani Rubinda. Ana mahkam Ulug'bek, halol. Ana birinchi raundni polvonni kesib. Pasaytiring. Ana tuya ko'rpa 200 ming so'mdan solib berasiz polvonlarimizga. Navbati bilan polvon. Bir daqiqa, navbati bilan. Pasaytiring bizgani. Arab polvonning polvoni Boyga polvon do'stlar, Boyga polvon, Arab polvonning polvoni olib qo'ying. Qishrovdan Jamshid akam Chilchili. Qishrovdan Jamshid akamizning Chilchili nomzodlari bilan bashoratlarini bersin. Arab polvonning polvoni Boyga polvon. Qishrovdan Jamshid akamizning Chilchili nomzodlari bilan tashladi. Tuya 200 ming so'm solimga, ikkinchi raundimizga tuya 200 ming so'm solimga. Ulug'bek polvon do'stlar, Ko'pkari qiroli, Otabek polvonning o'g'illari, Ulug'bek polvon, Bostirg'on Jo'rtut. Elbek akamizning Rubin nomzodlari bilan bashoratlarini bersin. Tuya ko'rpa 200 ming so'm solim berasiz Ulug'bek polvonga, Bostirg'on Jo'rtut. Elbek akamizning Rubin nomzodlari bilan Ulug'bek polvon do'stlar. Polvon bo'lsin, Ulug'bek polvon, Bostirg'on Jo'rtut, Elbek akamizning Rubin nomzodlari bilan tashladi. Birinchi raundimizga Arab polvonlik Boyka polvon do'stlar, Jamshid akamizning, Qishrovdan Jamshid akamizning Chilchil nomzodlari bilan tashladi. Hurmatli polvonlar va do'stlar, bu xudo xohlasa 6-dekabrga Arab polvoni Sizga taklif etamiz barcha polvon va do'stlarni. Xudo xohlasa 6-dekabr sanasiga Samarqand Bostirg'on Arab polvoniga Kislota maydoniga katta chempionat bo'y, ham polvon, ham otvoz, ham katta tadbirkor Sarxon qurilish kompaniyasining asoschisi Sarvar Egamberdiyevning 50 tuya, 50 toy, 50 tanali chempionat katta ko'pkarisiga taklif etamiz. Xudo xohlasa barcha samarqandlik polvon va do'stlarni. Xudo xohlasa mehmonlar uchun alohida taka, mehmonlar uchun alohida takalarimiz bor. Xudo xohlasa eng katta chempionat to'ylarimizdan biri bo'ladi. O'taverasizlar 6-dekabrga. $50 solim deb tashlaysiz. Ana shu hozirgi reklamani Alisher akaga aytasizda, keyin nima qilsin, qo'yamiz internetga. O'z qayda e'lon qilsam ekan mikrofonni. Bo'lib aytaman. Qani harakat qilinglar polvonlar. Qani to'y sohibi Akram akamizning solimlari elektropech usti 50 Nasimovlar sulolasining davomchilarini Katta kiyim san'atkorligi belgilandi, xudo xohlasa. Nazimov Noruz akamizning farzandlarining ko'rsarlariga o'taverasiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa ulog'imiz 2 somonli bo'ladi, o'taverasizlar. 28-noyabr sanasiga. Hali Rashid polvonga qarab uloq elektropech $50. Hali Rasul! Mana reklama. Rashid polvon do'stlar. Rashid polvon, Rashid polvon omon bo'lsin. Rashid polvon topda bir omon bo'lsin. Rashid polvon. Omon bo'lsin Rashid polvon. Elektropech $50 solib berasiz, omon bo'lsin. Yoqub akamizni, Yoqub aka qassobning Kamron nomlari bilan reklama qilsa Rashid polvon. Hammaga harakat qiling. Ali Ikrom bobomiz nabirasi Muhammad Isojonga davom etmoqda. Ana Akram aka avtogiringit. Ana Bobosh aka avtomarkazlarga davom etmoqda polvonlar. Qani chopamiz, ko'zlarimiz davom etmoqda. Qani ikkitaga tashladik. Ikkalasi ham blender go'sht maydalagich ustiga 200 ming so'mdan solimdan topilmoqda. Ana polvon qaytarib chiqma, maydondan chetga chiqma. Polvon umr tashlayman, chiqma polvon, maydondan chiqma, takam tashlayver, ot to'xtatolmasang. Alibek, Shavur. Ana otingni to'xtatolmasang, takangni tashlayver polvon. Ana harakat qilinglar polvonlar. Ana blender go'sht maydalagich usti 200 ming so'mdan so'lim harakat qilamiz. Polvonlar chopamiz, ko'ramiz davom etmoqda. Ana xudo xohlasa to'yimiz davom etmoqda polvonlar, chopamiz. Do'stlar, xudo xohlasa barcha polvon o'tozlarni 12 noyabr sanasiga Samarqand tog'lariga Kumushga teriga Sadullayev Ortiqxo'jamizning o'g'illari Dilshod aka Sadullayev farzandi Muhammadjonni ko'zgarisiga barcha polvon o'tozlarni taklif etamiz. 13 noyabr sanasiga Sadullayev Dilshod akamizning o'g'illari Muhammadjonni ko'zgarisiga taklif etamiz barcha polvon o'tozlarni. O'taverasiz, xudo xohlasa Samarqand tog'lariga Kumushkentga 15 noyabr sanasiga Samarqand tog'lariga Yangiobod eliga Maymancha qishlog'iga Ergashev Rahmatullo bobomizning nabiralari Husniddin akamizning o'g'illari Jahongirjon Muhammad Yusufjonlar ko'zgarisiga o'tasiz, xudo xohlasa Sardor usta farzandi Sanjarbek Javohir. Ana somonga marraga tegib chiqyapti. Bu marra hisob bo'ladi. Endi uloq sapchiydir tez kelgandan keyin sirtga tushgani yo'q. Ana kelyapti ikkinchilarimiz ham. Keldi ikkinchilarimiz ham. Ana hisob. Ana kelinglar Yusuf polvon. Shombuloqning polvoni Yusuf polvon do'stlar, Yusuf polvon otib ayting. Safar aka qassobning boy kanomlatlar bilan tashnamatlarini bersin. Shombuloqning polvoni Yusuf polvon. Puli ichida. Qamar polvonni shogird kanomlatlarini bersin Yusuf polvon. Abdurahmon polvon ikkinchi raundimizga. Shogirdi. Bobur polvon shogird Abdurahmon polvon omon bo'lsin. Dehqon elektrikni dollari. Dehqon elektrikning dollar mamlakatlari bilan tashnamatlarini bersin. Dehqon elektrikning dollar mamlakatlari bilan tashnamatlarini bo'lsinlar. Yor bitta qilmasak bu mavzu qiladi. Uchta qolganda sananglar. O'nta qolgan ikkita. 100 ming so'mdan solingan shafaroslar, qana harakat qilinglar polvonlar. O'zi ham hozir oxirgi taxlasak ham o'zi ham kuchli o'tib ketadi aka. Qana harakat qiling, Tikto'sga 200 ming so'm solim, qani yana Muhammad Ali polvonni aka. Qani yana Muhammad Ali aka, qani mahkam bo'lasan Muhammad Ali. Havaysan dedi. Keldi Muhammad Ali. Halol, qani kerak ikkinchilarimiz ham. Hali polvon adashmang. Hali taka yerda. O'zingda. Ana uzoq aylantirasiz, to'g'ridan to'g'riga zodan bosib kelgan polvonga ruxsat. Ana qolganlar 100-150 metr uzoqlikda aylantirib kelasiz. Ana 2 metr yetmay qoldi marraga. Muhammad Ali polvon do'stlar Pikdosga 200 ming so'm salom berasiz Muhammad Ali polvonga. Bir Pikdosga 800 ming so'm salom. Akram avtokrediti barakasi. Akram aka avtokreditning baraka nomlari bilan Muhammad Ali polvon tashladi do'stlar. Akram avtokreditning barakasi bilan tashladi, omon bo'lsin. Ana Pikdosga 200 ming so'm salom olasiz, aylantirasiz. 100-150 metr kamida aylantirasiz. Hali pastda yo'log'imizda Pikdosga 200 ming so'm salom topilmoqda, qani harakat qiling. Ana Pikdosga 200 ming so'm salom bersa borasiz. Birinchi marrasi. Tabrik aka. Bardavom bo'lsin aka, poygalarga solib Ana harakat qilinglar polvonlar. Muhammad Ali polvon aziz do'stlar. Pikdosga 200 ming so'm salomga Rashid polvon shogirdi Muhammad Ali polvon. Omon bo'lsinlar. Akrom aka avtokreditning baraka nomlari bilan ana ilk marralari qadamlariga hasanot. Ana ilohim toy oxirlar avtomobillarga so'radigan ot bo'lsin. Tagidan shamol o'tsin. Ana harakat qilinglar polvonlar. Qani ikkitalarimiz ikkalasi endi Pikdosga 200 ming so'mdan salom topilmoqda, harakat qilamiz polvonlar. Qani ko'rganimiz davom etmoqda polvonlar, harakat qiling. To'yimiz davom etmoqda. Qani mahkam bo'ling polvon, mahkam bo'ling. Halollaysiz, poklaysiz oxirigacha. Qani mahkam bo'ling, taka yerda. Aylantirib chiqdi deya. Qani aylantirib o'rgiltirib chiqarasiz yigitlar. Aylantirib o'rgiltirib chiqarasiz. Qani harakat qilinglar polvonlar, chopamiz do'stlar. Qani ko'pkarimiz davom etmoqda polvonlar. Choping polvon. Chopamiz. Harakat qiling polvon. Qani chopamiz. Qani pastdagi ulovimiz kelyapti, aylantirasizlar. Maydon yonidagina, marrani yonidagina aylantirasiz. Qani pastdagi ulovimiz maydon markazida yerga tushdi yigitlar. Qani maydoni markazida, taka yerda, qani ko'tar endi polvon. Maydoni markazida, taka yerda ko'tar polvon. Qani harakat qil polvon. Yengil polvon. Qani harakat qilinglar yigitlar. To'g'ri tashlama, aylantir, tashlama, ko'tarva. Ko'tar, to'ldirib bosma taqimga. Qaytar bo'ldi, bo'ladi. Qaytar bo'ladi. Hali mahkam, Alloh quvvat bersin, Alloh kuch quvvat bersin, mahkam ko'tar bosma, ko'taring turma, och. Och marrani. Qani mahkam. Halol, qo'lingdan zor polvon. Ana shunday tashlama degan vaqtida och chiqib ketinglar. Mana shunday aylantirib qo'yinglar polvonlar, reklama qilib. Ana u Pikdosga 200 ming so'm solib berasiz. Doston aka mashina furishning afsona nomlari bilan tashlamatlarini bersin polvon. Hakim Qassob nabirasi Bobur polvon aziz do'stlar. Bobo polvon, Hakim Qassob nabirasi Bobo polvon. Doston afsona nomlari bilan Pikdosga 200 ming so'm solib berasiz. Qani, unisi Pikdosga ko'tarildi. Ana Temurning polvon taka yerda. Ana maydon markazidagi yerda yana polvonlar topamiz Tikdosga. 200 ming so'm so'rim toping polvon. Qara mahkam bo'ling. Halollaysiz polvon. Ana poklaysiz polvon. Ana Alloh quvvat bersin, mahkam bo'ling. Ana Alloh quvvat bersin, polvon mahkam bo'ling. Ana taka yerda. Qani chopamiz, harakat qilamiz polvonlar. Taka yerda chopilmoqda, qani marraga yaqin joyda standart vaziyat, qulay imkoniyat ko'tarildi polvon. Qani ko'tarildi polvon. Qulay fursat, qulay imkoniyat. Qani Yenkey polvon ko'tarildi. Qani Ulug'bek polvon ustida Ulug'bek. Qani ko'ramiz. Chopamiz yigitlar. Ko'tar, qani mahkamda, to'g'ri berasan, qani Ulug'bek mahkamda, Abdurab polvonlari. Qani Ulug'bek polvon Tikdosga 200 ming so'm salom. Qani mahkam Ulug'bek. Havollaysan Ulug'bek, poklaysan Ulug'bek. Qani mahkamda, mahkam oxirigacha. Qani marrabasan. Qani marrabasan. Halol. Ulug'bek polvon do'stlar, Haqmurod polvon o'g'illari. Ulug'bek polvon, Otabek polvon o'g'illari Ulug'bek polvon aylantirdi. Omon bo'lsin. Bobur aka Izrailning 3-5 nomlari bilan omon bo'lsin. Bobur Izrailning 3-5 nomlari bilan birinchi do'stga 200 ming so'm so'm bersin. Do'stga 200 ming so'm so'm Bobur aka Izrailning 3-5 nomlari bilan bersin Ulug'bek polvon. Haqmurod polvon o'g'illari Ulug'bek polvon, Ota polvon o'g'illari Ulug'bek polvon aylantirib omon bo'lsin. Otabek polvonni o'zi yetalab kirgazdi marraga. Sog' bo'lsin. Bobur aka Izrailning Malibu 3-5 nomlari bilan omon bo'lsinlar. Kamroq gap bo'ladi ota. Uzoqroq yo'q. Usta chiqib, o'tib aynan tortib olgani beri omon bo'ladi. Alibega Bila hayron qolaman. Elektropet 100 ming so'mdan usti. Ana Xudo xolasa bugungi mana shu fayzli ulog'imizni do'stlar YouTube, Instagram, Telegram ijtimoiy tarmoqlarida yurtimizning O'rta Osiyoga taniqli bo'lgan uloq do'stlari, blogeri Alisher 24 YouTube, Instagram, Telegram ijtimoiy tarmoqlari orqali eng zo'r formatda, HD formatda barcha kadrlarimizni Xudo xolasa tomosha qilaverasizlar. Ana keldi uloq mahkam bo'ling polvon, halollaysiz. Ana o'tga bersiz polvon. Ana 4 metr marraga yetmay qoldi. To'g'ridan to'g'ri uzoqdan bosib kelgan polvonga ruxsat qolganlar aylantiramiz. Qani ko'tarazbek. Qani Yenkey polvon. Qani tashlama, aylantirib kelasan, tashlama. Tashlama, aylantirib kelasan. Qani taka yerda. Chopamiz yigitlar. Qani chopamiz polvonlar. Qani harakat qilamiz polvonlar. Qani eng fayzli, eng chiroyli uloqlarimizdan biri bo'lyapti. Men bitta tarafiga mazza qilayotgan tomonim yigitlarimiz bir-biri bilan talashib, tortishib mazza qilib chopyapti. Bu talashib, tortishib chopish o'zlaringda taqimidan taka tortsangiz, taka tortishga bilagingiz mustahkam bo'ladi. Taqimida tomoniga mazza qilib xursand bo'layotgan tomonim mana shu marraga yarim metr yetmay qolsa ham aylantir desak, polvonlar bitta narsaga zo'r o'rganibdilar, indamasdan turib yalaga qaytadan marrani haydayapsizlar. Avval unday emasdiga 5 metr yetmay qolsa uzoqdan bosib keldim, ber menikini degan mana yerda razbor bo'lardi. Молодец polvonlar, ana shunday ko'paylik. Ana qara Baxtiyam Bahrom. Ana keldik ularimiz. Ana Bahromni topib. Ha. Nima? Bu Xudo rahmati Sobir Sherbozning otida. Alloh rahmatiga egan bo'lsin. Sobir Sherbozning o'ris domlatlari bilan Qur'on bo'lsin, elektropech 100 ming so'm solimga Bahrom polvon do'stlar, Bahrom polvon. Alloh rahmatiga egan bo'lsin, Sobir Sherbozning o'ris domlatlari bilan Ruskiy raketa nomlatlari bilan elektropech 100 ming so'm solimga ikkinchi ulog'imizga Bobur polvon do'stlar, otda ayting. Parviz valyutchiga rubl. Valyutchiga rubli. Parviz valyutchining rubl nomlatlari bilan do'stlar bersa elektropech 100 ming so'm solimga Bobur polvon, Bobur Shoh polvon omon bo'lsin, Bobur polvon Parviz valyutchining rubl nomlatlari bilan elektropech 100 ming so'm solimga tashladi. Qani tuya ko'rpa 100 ming so'm solim topilmoqda polvonlar. Qani tuya ko'rpa 100 ming so'm solim topilmoqda, harakat qiling. Takalar yig'ishtirdi. Ana texnika takalarni yig'ishtirib olinglar, haydamanglar, turgan takaga haydamanglar yigitlar. Qo'ymanglar turgan takaga. Qo'yinglar, nima qilasizlar? Hayda galaga hayda. Otabek. Ot qani? Labba. Labba. Parviz valyutchiga rublida. Hisobgadan Parviz valyutchining rubl nomlatlari bilan Bobur polvon, Bobur Shoh polvon elektropech 100 ming so'm solimga tashladi, matlarni bersin, omon bo'lsin Bobur polvon. Parviz valyutchining rubl nomlatlari bilan tashladi, matlarni bersin. Birinchi o'g'limizga Bahrom polvon, Panjobning polvoni Bahrom polvon omon bo'lsin. Alloh rahmatiga egan bo'lsin. Sobir aka Sherbozning Ruskiy raketa nomlatlari bilan tashladi, omon bo'lsin Bahrom polvon. Alloh rahmatli Sobir Sherbozning Ruskiy raketa nomlatlari bilan Bahrom polvon elektropech 100 ming so'm solimga tashladi. Qani tuya ko'rpa 100 ming so'm solim topilmoqda, mahkam bo'lasiz polvon, harakat qilasiz. Ana tuya ko'rpa 100 ming so'm solim. Qana harakat qilasizlar polvonlar, chopamiz. Ko'pkarimiz davom etmoqda polvonlar, to'yimiz davom etmoqda. Harakat qiling polvon. Chopamiz yigitlar. Ana chopar endi polvon. Aziz haydadi. Ana qara Baxtiyamni. Ana Aziz polvon Baxtiyamni Aziz. Omon bo'lsin. Aziz polvon, Azizbek polvon, tuya ko'rpa 100 ming so'm so'rim berasiz. Bir tuya ko'rpa 100 ming so'm so'rim berasiz Azizbek polvon do'stlar. Azizbek polvon o'tayting. Aychi, Istanbul, ko'rpa. Istanbulning to'yida Yangarada. Yangaradan O'stonboyning erkatoy nomlatlari bilan Azizbek polvon do'stlar omon bo'lsin Aziz polvon. Yangaradan O'stonboyning erkatoy nomlatlari bilan Aziz polvon omon bo'lsin. Tuya ko'rpa 100 ming so'm solimga tashladi. Aziz polvon. Juda ana Ikrom bobomiz ko'pkarlarimiz do'stlar. Akram avtokredit bobosi avtozavodchi ko'pkarisi davom etmoqda. Hali Muhammad Isojonni ko'pkarisi davom etmoqda do'stlar. Hali chopamiz, harakat qilamiz. Ana tefal usti 200 ming so'mdan so'm. Ko'plarni bo'ldi polvonlar, topadi yigitlar. 8 pul olasan, yo'lga ketasan, deyish bo'ldi. 600 ming so'm. Ha, shunda qoldi. Qayta boshlaydi, Qara ko'tarildik kelavramizdan. Qara tefal 200 ming so'm salom, qara mahkamda polvon, qara. Ana takang sirtga tushdi polvon. Qayta harakat qil Ulug'bek, qayta harakat qilinglar. Marraga tegib sapchiganda ham hisob qilardi bularni. Qani kelyapti ularni, qani bonus mahkamda Sardor. Qani bonus polvon mahkamda tefal 200 ming so'm salom, qani to'g'rilab o'tira. Turalamaydi polvon, qani kirmang marraga. Ana aylantiringlar yigitlar o'takani. Qani kamida 100 metr aylantirasan. Tegma butakaga, tegma. Bu hisob butaka. Bonus polvon, Sardor polvon aziz do'stlar. Tayyorroq, Botir polvon o'g'illari Ko'rul polvon ko'tarib berdi. Dilshod polvonni Chorni Delfin nomlari bilan tefal 200 ming so'm solimga bonus polvon, Sardor polvon aziz do'stlar. Dilshod polvonni Chorni Delfin nomlari bilan Botir polvon o'g'illari bonus polvon tasharomatlarini bersin. Bonus polvon, Sardor polvon. Ana. Ana olinglar, takan xizmatga yigitlar, takan tortib qo'yinglar. Ana 100 metr aylantirasizlar yigitlar. Ana 100 metr aylantirasiz. Tefal. Otabek polvon aziz do'stlar. Frunzidan Asad Amerikaning Telba Qara Ramiz mahkam Ramiz. Qani Ramiz polvon mahkamda, qani Samarkandskiy ведущий TikToker, qani Payamon, qani To'fonda. Taka yerda. Otabek polvon aziz do'stlar. Biroq bilan aziz do'stlar. Frunzidan Asad Amerikaning biroq nomlatlari bilan bizni qadrdon akamiz, Mesh akamizning o'g'illari Otabek polvon Frunzidan Asad Amerikaning biroq nomlatlari bilan tasarruflarini bersin. Biroq payg'ambarimiz zoti bo'lgan, uni tepgan bo'lasan. Qani Gulistonning polvoni, qani Ulug'bek polvon, ko'pkari qirolining farzandi Ota halol Ulug'bek ko'tar qo'lingni. Ulug'bek polvon do'stlar. Ulug'bek polvon yurtimizning mashhur polvoni, qani tefal 200 ming so'm so'm berasiz. Tefal 200 ming so'm so'm berasiz Ulug'bek polvonga. Otabek polvon o'g'illari, ko'pkari qirol ota farzandi, ota polvon farzandi Otbek Ulug'bek. Murodboyni Yevroning polvonda hurmatlarini bersin. Ulug'bek polvon mashhur polvonimiz, chempion polvonlarimizdan. Ulug'bek polvon Murodboyni Yevroning bilan tasharomatlarini bersin. Otabek polvon o'g'illari Ulug'bek polvon Murodboyni Yevroning bilan tashladi. O'g'illari Otabek polvon Frunzidan Asad Amerikamidi? Asad Amerikaning biroq nomlatlari bilan tasharomatlarini bersin. Ana ortinglardagi yigitlar. Qani ikkitadagi tashlaysiz, ikkalasini ham yaqinda 200 ming so'mdan solim deb tashlab kelaverasiz. Qani ikkitadagi tashlaysiz, ikkalasini ham kelaverasiz. Qani polvonga qulay solim, yaqin 200 ming so'mdan solim chopamiz yigitlar. Qani harakat qilamiz polvonlar. Kecha ertaga kelolmayman, ertaga vaqtim yo'q dedi. Bahorga aytsan shu bilan mayli. Qani harakat qilinglar polvonlar. Yaqin 200 ming so'mdan solim. Oğlum sizniki Men olgancha uncha olmayman. Men o'zim tushmasam. Qamchi tushib qolgan yigitlar, topganlar bo'lsa kelinglar, suyisi bor. Qani kelyapti birinchi ulog'imiz. Qani Feruz polvon mahkam bu, qani Hilollayson mahkam, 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 qani mahkam bu. Halol. Qani kelyapti ikkinchi ulog'imiz, qani Qurbon polvon mahkam bu, Qurbon. Qani ikkinchisi ham hisob. Birinchi ulog'imizga Feruz polvon aziz do'stlar. Omon bo'lsin Dilshod aka Semenfurushning Duldul nomlari bilan. Feruz polvon Dilshod aka Semenfurushning Duldul nomlari bilan ikkinchi ulog'imizga Qurbonbek polvon ot. Panjobdan Sho'rik Obtaba, Sho'rik Hojiboni erkatoyi. Panjobdan Sho'rik Hojibomizning erkatoyi nomlari bilan yaxshi 200 ming so'm solimga tashlamatlarini bersin. Panjobdan Sho'rik Hojibomizning erkatoyi nomlari bilan tashlamatlarini bersin. Qani pastga chopilayotgan ulog'imiz Ufik do'stga 200 ming so'm so'm, qani harakat qiling polvon. Qani kelyapti shiddat bilan chap taqimda. Qani o'ng qanotda kelyapti shiddat bilan, ko'ndalang turmang, turma ko'ndalang. Qani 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 mahkamda Halolla polvon mahkamda Adashma. Temur. Qani taka yerda. Nima qildi Temur? Mahallada u. Jo'rabek. Jo'rabek. Jo'rabek polvon. Temur. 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 Ming so'm qo'limga. Arabxonaning polvoni bo'yga polvon o'zlar Ufik do'stga 200 ming so'm qo'limga katta eting. Shirovdan Jamshid akamizning Chilchil nomlari bilan tashlamatlarini bersin bo'yga polvon. Shirovdan Jamshid akamizning Chilchil nomlari bilan tashlamatlarini bersin bo'yga polvon omon bo'lsin. Qani qani Javohir polvon, Javohir polvon mahkam bo'ling, Javohir oshpaz. 200 ming so'm solim berasiz. Oshpazlarimizdan polvon omon bo'lsin. Endi omon bo'lsin Javohir polvon. Biz ko'p beramiz Sartepaga Javohir polvon boshiga. Qo'li gul oshpazimiz omon bo'lsin. Qani orting takani. Qani polvonlar oxirida e'lon qilamiz. Takalarni holatiga qarab. Javohir polvon do'stlar, Javohir oshpaz, Akmal aka fermerning ko'p nomlari bilan tashlamatlarini bersin. Qani Qani oxirida e'lon qilamiz do'stlar. Bir Ufik do'stga, bir Gefal, qani bir mikrovolnovka, qani 500 ming so'm, yarim million so'm. Qani oxir! Qani chopamiz polvonlar, qani ko'pkarimizning oxiri, qani Ikrom bobomning nabirasi Muhammad Isajonning ko'pkarlarning oxiri. Qani Akrom avtokredit Bobosh avtozapchast ko'pkarisining oxirgi marra salomlari polvon. Qani bir Ufik do'stga, bir elektropech, bir tuya ko'rpa, bir mikrovolnovka, qani bir Tefal, yarim million so'm oxir. Qani ko'ramiz bugungi to'yimizning qahramoni kim bo'ladi? Qani oxirgi ustiga solimlarga ko'p kelaverasizlar. Qani oxirgi ustiga solim beraman deganlarga ko'p kelaverasizlar. Qani hech qanaqangi moslama, chulbur, turus, taqa degan narsani ishlatmaysiz. Kim bo'lishingizdan qat'iy nazar bekor tashlaymiz yigitlar. Faqat taqimda, bilakda halollab poklab olasiz polvon. Ana halolingdan qo'ymasin. Ana Allohim kuch-quvvat bersin. Choping polvon, harakat qiling. To'yimizning oxiri, ko'pkarimizning oxiri. Oxir! Chop polvon! Ko'tarildi polvon! Harakat qilamiz polvonlar. Qani Ikrom bobomni to'ylarining oxiri. Ana Akrom avtokredit, ana Bobosh avtozapchast ko'pkarisining oxiri. Muhammad Isajon ko'pkarisining oxiri. Bir Ufik do'stga elektropech, tuya ko'rpa, Arab bilan bir, 1,5 million. Qara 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 kelyapti oxir. Ip bilan galopchi. Ana kulmirda bo'lsangiz bekor bo'ladi solim. Ana taka yerda. Chopmanglar yigitlar, pastga taka tashlang, chopmang, chopmang, pastga ketinglar. Pastga keting, baryon, pastga keting. Ay, monitoring ko'ra. Abdam Suvati, Aql polvon kutu. Keling, keling, olib berdi takani e'lon qilib beramiz. Keling bu yerda. Yo, ko'pkanni e'lon qildik. 14-dekabrga. Aha. Beshnaymanga. 14 noyabr sanasiga Zoir bir gapga ko'rsiga taklif etyapti do'stlar. Murodi ko'ramiz. Bir necha daqiqalar ichida Xudo xolasa bugungi to'yimizni oxirini shohidi bo'lamiz. Bugungi to'yimizni qahramonini aniqlaymiz Xudo xolasa. Qani choping polvon, Xudo xolasa 20 dekabr sanasiga barcha otvozi polvonlarni Jizzaxga, Baxmal uyasiga, Elbek polvonni qishlog'iga katta chempionat ko'rsatimizga taklif etamiz aziz do'stlar. 16 noyabr sanasiga Jizzax Qo'llorol Charus hududda katta ko'rsatimizga taklif etamiz barcha polvon otvozlarni Xudo xolasa. Ana 7-8 dekabr sanasiga Katta Qo'rg'onga barcha polvon otvozlarni taklif etamiz. Qo'noqlar qabul qilinadi do'stlar. Barcha polvon otvozlarni taklif etamiz. 25 noyabr sanasiga Oqdaryo Yangiobodga barcha polvon otvozlarimizni taklif etib qolamiz Xudo xolasa. Yana Oqdaryoga, yana katta to'ylarga boramiz Xudo xolasa. Qani choping polvon oxir. Qani ko'rsatimizning oxiri, to'yimizning oxiri. Yarim bo'lamikan aka? Yaxshi, bitta she'r aytdim. Diyor. Qani harakat qiling polvon, to'yimizning oxiri, ko'rsatimizning oxiri. Akrom avtokredit, Bobosh avtozavod ko'rsatlarining oxiri. Ikrom bobomizning nabirasi Muhammad Isojon ko'rsatlarining oxiri. Qani har kuni to'y bo'lsin, har kuni ko'rsatlari bo'lsin, Muhammad Isojon katta yigit bo'lsin. Xudo xolasa hamma to'ylarda mana shu maydonlarda ana Akrom akam to'y piyola katta chempion to'ylar qilib bersin ilohim. Barcha tadbirkorlarimizni Alloh kasbkorlarga ishlariga rivoj bersin. Qo'limni keng ochay duoga. Nolalarim Xudoga yetsin, xoqon bo'lib butun dunyoga O'zbekistonda pul ko'payib ketsin. Shamol teksin buyuk kufriga, qo'li millionlab dollarlar ko'rsin, ishi ketmay aslo aksiga Samarqandliklarda pul ko'payib ketsin. Osmonda yulduzu oylar ko'paysin, zaminda jilg'ayu soylar ko'paysin. El ijro nochora bechoralar emas, iymon e'tiqodli to'ylar ko'paysin. Ey baxil gapirma, ey baxil gapirma qilib qursin uyini. Yurtda obod obod joylar ko'paysin. Ilohim Samarqandda boylar ko'paysin. Saxovatli edi bobolarimiz, andishali edi momolarimiz, ularga o'xshasin bolalarimiz. Ot o'rnin bosguvchi toylar ko'paysin. Ilohim Samarqandda Ikrom bobomni ularga o'xshab, Akrom akamga o'xshab ko'pkarlar qilib beruvchi toylar ko'paysin. Qani ko'pamiz do'stlar oxir. Молодец, yasha. Qani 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 to'yimizning oxiri. Qani ko'pkarimizning oxiri. Qani ko'parildi oxir. Keldi oxir. Qani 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 mahkam mahkam mahkam. Qani oxir. Chopmanglar hisob. Chopmang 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 tegmang degan yordamga sotinglar yigitlar. Takaga tegmanglar, halol. Chopmanglar, yordam ko'rsatinglar, yordam ko'rsating, takaga tegmang. Ana marraga 10 metr qolganda ana tegmanglar takaga, hisob. Yiqilsa beraman bu. Ana otga mindiringlar, yordam ko'rsatinglar yigitlar. Hali Mishakam boshida aytgan, Alloh ko'rsatmasin agar ot surinsa hisob qilamiz degandi. Hali 100% hisob qilinyapti. Ana o'g'lim polvonniki hisob. Ana olinglar takani, xizmatdagi yigitlar, texnika haydang, takani yig'ishtirib olinglar. Traktordagi yigitlar. Olinglar takani. Ana suvni beringlar. Ana Shovqin polvon do'stlar. Bugungi to'yimizning mutlaq g'olibi Samarqand Omaryolik musulmon bobomizning yo'llari Shovqin polvon Klichkosi Ko'rar. Aziz do'stlar, bir o'tik do'stga, bir elektropech, bir tuya ko'rpa, bir blinder go'sht maydalagich, bir tefal 600 ming so'm oxiriga bizni qadrdon akamiz Beshkakandi tumorcha avlodlari bilan bugungi to'yimizning mutlaq g'olibi Shovqin polvon hali yana 1 million so'm kompensatsiya qo'shib beryapti Beshkaka. Omon bo'lsin Shovqin polvon, Samarqand Omaryo, musulmon bobomizning o'g'illari Shovqin polvon. Omon bo'lsin bugungi to'yimizning mutlaq g'olibi bizni qadrdon akamiz Beshkakandi tumorcha avlodlari bilan bugungi to'yimizning oxirgi marrasiga Samarqand Omaryolik Shovqin polvon do'stlar. Klichko va Ko'rar polvon qarsak bormi? Qarsak yoshlar! Hali kelinglar do'stlar, bu duo qilaylik. Hali ilohi amin. Elda yurtda to'ylar bardavom bo'lsin, quvonchli kunlar ko'p bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin. Barcha xizmat qilganlar sog'-omon bo'lsin. Mana shu barcha tashkilotchilarimizga, ichki ishlar xodimlariga, Milliy gvardiya xodimlariga, qolaversa xizmat qilgan mana shu Mishka akamga, Alisher 24 ga, apparatchi do'stlarimizga, barcha-barchalarga mingdan ming rahmat. Ilohim Ikrom bobomning umrlari uzoq bo'lsin. Mana shu Akram avtokredit Davosh avtozapchastlarning Alloh kasbkorlarga barakot aylasin. To'y bolamiz Muhammad Isojon katta yigit bo'lsin, Xudo xolasa yana katta chempionat to'ylar qilsin. To'ylarni ishtirokchisi bo'laylik. Kelganlaring uchun mingdan ming rahmat. Amin. Allohu akbar. Xush ko'rdik aziz do'stlar. Omon bo'lsinlar. Panjob bizni qadrdon akamiz Beshkakandi tumorcha avlodlari bilan bugungi to'yimizning oxirgi marrasiga. Yaqin. Va keladi. Oh. Bahron keling. Ha, $100 bo'ladi, yigitdim. Ha. Voy, Bahronga. Bahron o'ting. Ularga qaranglar. Qarang, polvon. Menan tomon bu qancha birodar beramiz. Amalas qaranglar. Aye, ko'rsangiz bunaqasi. Bu ichgan ekan. Mana, umumiy edi.